O'zbekiston koronavirusga qarshi kurashda Xitoy tajribasini o'rganishi va qo'llashi mumkin. Bu borada shaxsan prezident Mirziyoyev ma'lum qilgan. Xitoyda tajribasini o'rganyapmiz. Mana juma kuni Xitoy bilan video selektor o'tkazamiz mutaxassislar bilan. Biz iltimos qildik. Ular tajribadan o'tgan. U tajribani tezroq olib kelishimiz kerak. Ularga iltimos qilyapmiz, kerak bo'lsa yana mutaxassislarni ham olib kelamiz. Ular hozir rozi bo'ldi. Bizni mutaxassislarga ham bir madad bo'ladi. Xitoyda juda qat'iy karantin qo'llanmoqda. Ehtimoliy bemorlar butkul xotalangan, odamlarning harakatlanishi keskin cheklangan. O'zbekiston rahbariyati ham insonlarning ko'chaga chiqishlarini kerak bo'lsa cheklamoqchi. Xitoyning virusga qarshi kurash usuli haqida mutaxassislar qanday fikrdalar? O'zbekiston Xitoyning tajribasidan foydalanishga kirishgan, bu juda ham to'g'ri, men buni qo'llab-quvvatlayman. Xitoy o'zining radikal choralarini ko'rishi bilan bu ofatni Xitoy hududida tarqalishini oldini oldi. Va hozirga kelib, mana bugun Uxanda birorta ham koronavirusga chalinish holatlari aniqlanmagan. Albatta, O'zbekiston o'z chegaralarini yopib juda ham to'g'ri qildi, qattiq nazoratlar o'rnatishni boshladi va undan tashqari koronavirus aniqlangan insonlar ham davolanishdi. Ularni holatlari yaxshiligi to'g'risida ma'lumotlarni ochiq-oydin aytib kelishyapti. Bu juda ham maqtovga sazovor. Xitoy bir haftada butun boshli shifoxona qurgan. Tibbiy ta'minot ham keragicha yo'lga qo'yilgan. O'zbekiston virusga qarshi Xitoy usulini qo'llashda imkonlari qanchalik yetarli? Deylik, hozir poliklinikalardagi shifokorlarning ta'minot masalasiga qarasak. Poliklinika va tez tibbiy yordam vrachlari, hamshiralari, himoya vositalari, ya'ni niqoblar, antiseptik gellar bilan to'liq ta'minlanganmi deb so'radingiz? Xat to'liq ta'minlangan. Bu himoya vositalari kim tomonidan ta'minlangan? Davlat tomonidan. Afsuski yo'q. Har bir xodim o'z hisobidan sotib olyapti. Hozirgi kunda vaziyat shunday. O'zbekistonda shifoxonalar va poliklinikalar tibbiyot niqoblari hamda antiseptik vositalar bilan ta'minlangan, deb aytdi Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati. Xitoy keskin choralar natijasida koronavirus tarqalishini deyarli jilovlagani rost. Lekin ayrim savollar ochiq. Xitoy koronavirusni butkul yengdimi? Karantin yengillashi bilan u qaytmaydi degan kafolat bormi? Bu borada bugun na Xitoyda, na hozir koronavirus o'chog'iga aylangan Yevropada hech kim javob bera olmaydi.